Hammaga assalomu alaykum, hurmatli trener va sportchilar, hurmatli mutaxassislar. Endi bugun temani boshlagan bo'lsam, sutkalik energetik sarfi, ovqatni energetik adekvatligi aniqlash, dastlab ovqatdan chaqib tushunchalar berib boraman. Endi hurmoganda metabolizm tushunchasi bor, modda almashish organizm ikki xil bo'ladi. Assimilyatsiya, dissimilyatsiya. Assimilyatsiya jarayoni bu ovqatlarni masalan kirib kelish, assimilyatsiya jarayoni esa ayirish, ya'ni modda almashinuv jarayoni tushuniladi. Organizm kunlik quvvat sarfi 3 turga bo'linadi. Asosiy modda almashib ketgan quvvat sarfi, ovqat hazm bo'lishga ketgan quvvat sarfi, turli faoliyatga ketgan quvvat sarfi. Asosiy modda almashinuv aniqlash usullari endi bu tibbiyotda ko'p foydalaniladi. Bu bilan asosan qisqa tushuntiradigan bo'lsam, Douglas Holling qopchasi, Chatterton kamerasi, Garis Binning tabletkasi. Ovqat quvvatining ortiqcha bo'lishi yevropalik va shimoliy amerikaliklar ovqat ratsionidagi ovqatlanish bilan bog'liq bo'lgan alimentar disbalansning biridir. Bunda savollar bo'lsa, qo'shimcha javob beraman. To'g'ri, Dor aka, ajina ziyati nimadan sportchidan kelib chiqqan holda tuziladi, to'g'rimi ratsioni? Individual bu, boya aytgandek xronometraj. O'zlari ko'rib chiqish vaqt qo'yish kerak, koeffitsiyenti bor o'zini. Maxsus butun jahonda o'rganilgan ishlab chiqilgan me'yorlar bor. O'shanga ko'paytirib, kilokalorik. Bitta mavzuda bitta savolim bor. Endi bu hammani qiziqtirsa kerak. Mana karantinda o'tiribdi hamma, yarim yildan oshdi, mana 6 oydan oshib ketdi. Hamma uyda o'tiribdi, faqat yeydi uyda. Ko'chaga chiqish yo'q. Aksariyat hollarda mana ko'chaga chiqilmayapti. Bo'ldi, tushundim. Insonda masalan yo'q qatlami paydo bo'ladi. Shu haqda umuman mana karantin tugagandan keyin sportga qaytilsa, mashg'ulotlarga qaytilsa, u ortiqcha yiqqan vaznini qana qilib yo'qotish, tezroq yo'qotish, tezroq xalos bo'lish mumkin bundan. Yagona yo'li ko'proq shug'ullanish kerak va kerakli miqdordagi ratsionga amal qilish kerak. Ya'ni o'sha yerda kerakli miqdorda boy aytgandek oqsillar bo'lish kerak, kerakli miqdorda yog'lar bo'lish kerak, kerakli miqdorda uglevod bo'lish kerak. Endi o'tiruvchini men sinab ko'rdim. Ko'plab ilmiy maqolalar o'qib turaman. O'tiruvchilarda asosan nima desam bo'ladi? Immun tizimasi ham tushib ketadi. Agar yetarlicha harakat qilmasa. Immunitet yana bizlarda bir Krebs sikli degan jarayon bor. Bu o'rtoq vrachlar yaxshi bilishadi. Krebs sikli ham harakatsizlikda sekinlashib qoladi. Keyin bizlar qabul qilingan uglevodlar, uglevod, ya'ni xamirli mahsulotlar va mevalar, uzumlar ham biz Krebs sikli energiya shaklida ta'sir qilish kerak, lekin bu Krebs sikli sekinlashgan hisobiga bu yog' to'qimasiga aylanib ketdi. Uglevodlar hisobiga asosan.